O'tkazmang, eshiting oxirigacha. Vaqtingiz bor, eshitganda. Joningiz omon bo'lsin, videoga bitta layk bosib qo'ying. Ba'zi bir insonlar aytadiki, sani qo'lingdan hech nima kelmaydi. Hech nima qila olmaysan. Eplolmaysan deyishadi. To'g'ri. Men ham, siz ham, o'sha gapirayotgan insonlar ham eplolmaydi. Har kim sababini qiladi, Alloh bersa bo'ladi. Siz xohlagan, u xohlagan, men xohlagan narsa bo'lmaydi. Sababini qilib, ming harakat qilganingizda ham Alloh bersa bo'ladi. U insonlarning gapiga achchiq qilib, zarda qilib ko'nglingizga olmang. O'zingizga o'zingiz ayting. Sababini qilyapman, niyat qilib qo'ydim. Alloh aytgan bo'lsa, yozgan bo'lsa bo'ladi. Bo'lmasa nolimayman. Har bir narsaga alhamdulillah roziman. O'zingizga o'zingiz shunaqa deng.